Xo'sh, demak mana bugungi keladigan mehmonimiz taomlariga go'sht, guruch, un, tuxum, suv, bodring, pomidor, limon, yog' o'simlik yog'i kerak ekan. Albatta va Galina bilan bo'laklar. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, yana sizlar bilan uchrashib turganimizdan bog'oyat xursandman. Bugungi mehmonimiz Bayram guruhining ajoyib solisti, ajoyib xonandasi biz yaxshi ukamiz. O'zi ham juda ham ajoyib yigit. Akmaljon Mamedov bo'ladilar. Bu yigitni men hozir taomlarga nima kerak bo'lganini aytib turibman. Marhamat, Akmaljon, keling. Assalomu alaykum, Abdurahim aka. Va alaykum assalom. Akmaljon, jang o'zimizning qurolimizdan keldi. Ha, bilamiz, bilamiz. Yetib yetib ovqat tayyorlanadi. Qo'shib aytamizmi, ovqat tayyorlaymiz. Ovqat tayyorlashda ham siz endi bilasiz, biz bolalar bilan yig'ilganimizda har doim mana shu gitara yonimizda bo'ladi. Ovqat tayyorlash jarayonida qo'shiq aytib, shunda taom juda ham shirin bo'ladi. Shunaqa bo'lsa-da, multfilmga o'xshab, ashula aytib tursang, qozonda o'zim ko'rsatdim. Xo'p, buni menga bir daqiqa, bir soniya ber. O'p, og'ir ekan. Xo'sh, chetroq qo'yib turamiz. Bizga kerakli narsalar hammasi tayyor ekan. Bugun mana tayyorlanadigan taomimiz bu bayram guruhini bu firmaning taomi desa ham bo'ladi. Albatta. O'shanga bu xuddi sinov bo'lganda o'zi hammamiz birgalikda tayyorlardik. Ro'shan ham Doniyor ekan aytdi, qani Akmal o'zi chiqsin-da qanaqa bo'lar ekan. Biz chetdan tomosha qilamiz. Akmal, sog'lig'ingiz yaxshimi? Uydagilar, kayfiyatlar, nima yangiliklar bor? Endi yangilik mana yaqinda o'g'illi bo'ldim. Tabriklayman. Rahmat. Umri bilan bergan bo'lsin. Ikkita qizdan keyin juda ham kutganmiz shu kunni. Iya, unda yana tabriklayman. Yana tabriklayman. Ikkita qizdan keyin o'g'il bo'ladigan bo'lsa, bu orzu qilib kutilgan, ha? Albatta. Haligi so'ralgan. Shuning uchun umri bilan bergan bo'lsin. Zabardast o'ziga o'xshagan bir ajoyib yigit bo'lsin. Elga, yurtga xizmat qiladigan o'g'lonlardan bo'lsin, xuddi o'ziga o'xshab. Endi taomga kelsak, bu taom nomi hozircha bayram taomi deb nomlaymiz. Bunga Abdurahim akam aytib chiqdilar nima kerakligini. Birinchi o'rinda ham go'shtni qo'yib, sipti bo'lagini oling, mana bitta bo'lagini olaman. Xo'p. Buni qalamcha shaklida to'g'raymiz. Mana uzunchoq qilib 3-4 sm o'zi go'shti ham yumshoq joyi bo'lishi kerak. Men yana bitta voqeani gapirib bermoqchiman. Hozir to'g'ra jarayonda shu yaqinda farzand ko'rdim. Oilaviy hammamiz yig'ilishdik ism qidiramiz. Bolaga. Shu bu ismni eshitdik, keyin kichkina qizim keldi oldimga. Ada, men bitta chiroyli ism topdim dedi. Qizim, nima desam? Shu bog'chamizda bitta bola bor, shuning ismini qo'yil, ismi nima desam? Ko'la dedi. Yaxshi, yaxshi. Rus bog'chaga boradi. Yaxshi bola ekan-da, Ko'la, ha? Ko'la yaxshi bola. Endi mana azizlar, bilmadim, bu yog'i nima bo'ladi-yu, go'sht qalamcha shaklida to'g'rayapmiz mana. To'g'rayapmiz. Chunki Akmaljon shunaqa dedilar, qalamcha shaklida to'g'raysizlar, to'g'radik mana. Siz go'sht qilib tursangiz, mana bu to'g'ralgan go'shti. Mana shunda qilsam bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Men endi idishni olib quymog'ini tayyorlayman. Quymoq uchun bizga mana tuxum. Qalay? Ha, Akmal, o'varishlar durustmi? Quymoq uchun bizga kerak bo'ladigan mana tuxumni chaqamiz. Qars etib chaqdik mana. 3-4 tuxum kerak, 3-4. Haliga bir paytlarda davra boradiganlar o'sha olib borishardi. O'sha davr o'sha talabi bo'lganda kelin kuyovdan aylansin, kuyov kelindan aylansin. Bitta qars akkalinglar, qars, qars, qars. O'sha chaq-chaq-chaq deb tuxumni chaqqandik. Qars etib mana tuxum chaqdik. 3 dona tuxum chaqdik. Oldin aralashtirib olamiz. Demak, sarig'i bilan oqini. Sarig'i bilan oqini aralashtiramiz. Aralashtiryapmiz. Buni ko'pirtirish kerak emas. Buni ozgina aralashtirib olamiz. Bo'ldi, mana aralashdi bu. Siz endi guruchni qaynatib qo'ysiz. Xo'p, bu suvni ham olib olasiz. Mana suv. Ozgina o'simlik yog'i berasiz menga. Mana yog'. Men quymoqni qilishni davom ettiraman. Quymog'imizga
3 osh qoshiq un solamiz. Va bitta galina blanka bo'lagidan solasiz. Va bitta galina blanka bo'lagidan albatta. Qattan bilasizmi issa? Qattan bilasiz. Esdan chiqib qoldi. Yana bitta galina blanka bo'lagini olasiz. Go'sht ham sisib paralashtirasiz, mazza tortib. Qarang. Yana bittasi. Xo'p, bu go'shtga, ha? Go'shtga ta'm beradi. Go'shtlar mazza qiladi. Iye, mazza qilgandaki yig'laveradi. Bular gaplashib turibsiz-ku. Mazza bo'lib. Guruch qo'yib qo'ysiz. Xo'sh, hozirda guruchni. Quymog'imiz ham tayyor. Endi mana guruchimiz hoz qaynayapti. Hozir endi qozonga olov yoqsangiz, yog'ni qizdirib turamiz. Bo'ladi. Yog'larni solasiz o'zingiz. Shuncha kerak. Yog'ni ozgina ko'proq solaveramiz, chunki cho'kish kerak. Endi qo'shamiz. Yog'imiz qolgani qovuradi. Olib chiqib yana ishlatilaveradi. Ishlatilaveradi. Qizigan yog' u go'sht hidi o'tmaydi. Abdurahim aka, siz bo'lmasam xo'p, pomidor bodringlarni nohot shaklida to'g'rab turasiz. Xo'p, bo'ladi. Men shu jarayonning o'rtasida sizga bitta qo'shiq aytib beraman. Endi kelib qoldim shu joyiga. Shu joyiga keldim, gitara ham ishga tushadi. Sening ko'zlaring haqdir, sening butun so'zlaring senga ayon olam yo'llari, faqat ko'rmas sening ko'zlaring daraxtlar maysalar gullarni, daraxtlar maysalar va gullar behuda talpinar sen tomon, u nurlar behuda ular xazon fasli bo'lgaylar xazon. Bolalikni eslatdingiz. Filmdan deb bu haligi. Filmdan. Nozim aka bilan Dilaram Qambarovalar o'shalik o'tirishib. Juda ajoyib film. Salatimiz uchun limonni ham to'g'rash kerak. Albatta. Yog'imiz lekin yaxshi bo'lib qoldi. Sabzavot mevalarni to'g'rab tursangiz, men bo'lmasam qo'sh qo'rtiraman. Qo'lda sovuraman. Qo'shiq hammasini solib aralashtirib, qo'shig'ini aralashtirib. Voy voy voy. Bu go'sht yaxshilab aralashtirib. Bayram guruhini bolalari ham hech narsa yeyishni bilmas ekan-da, ha? Bilmas ekan. Bu yaxshilab aralashgandan keyin yog'imiz tayyor. Xo'sh, men bu mush bu yerga surilib olaman. Sizga kapkir kerak albatta. Kapkir kerak. Mana kapkirimiz bor. Idish tayyor go'shti. Abdurahim aka, buni alohida alohida solamiz. Bir biriga tegish kerak emas, chunki yopishib qoladi. Ko'katni ham olib to'g'rab turavering ustiga salat. Yo'q-e. Ko'kashni ham bir bor qo'shilsa ozgina. Shunday. Mazasi yaxshi bo'ladi. Salatimizni, ha? Salatimizga. Qayerdagi. Bu salat bilan yeyish sababi ozgina quruqroq taomda. Fransiyada qalay endi? Zo'r. Qanaqa gaplashdinglar? Fransuzcha o'ta foyda qolishgan. O'zi ham
3 kundan keyin fransuz tilini kerakli so'zlarni o'rganib olganmiz. Shuni konsertda ham o'zimiz chiqib, Doniyor akam maktabda o'qiganlarda shu fransuz tilini o'qiganlar eslab, chiqib amallab o'zlari davra olib olganlar. Qoyil lekin. Qoyil qo'ygandim. Lekin savolaman. Buni savorasiz, keyin bir choy qoshiq yog' solamiz. Qat yog'dan. Bunda qoshiq. Katta qoshiqda aralashtiryapman. Aralashtir. Juda bir boshqacha bo'lar ekan-da, ha? Bo'lishimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Yo, tayyor bo'lib qoldi. Qorilaydi. Chiroyli bo'lar ekan. Qumoyga botirganimiz uchun o'zi ham chiroyli chiqadi. Mazasi ham juda boshchi bo'ladi. Shu ozgina vaqt oladi-ganda, shunisi bor ekan. Vaqt oladi. Lekin azizlar, rahat olsa ham go'zal taomlar qilib turish kerak. Hammasini aldan qovurib olsa ham bo'ladi, lekin go'zallik kirmay etsin, go'zallik. Men go'zallik shaydosiman deydi. Kimlarim so'rashadi. Sal pushti bo'lgandan keyin o'ramiz. Endi navbat retseptga. Bayram taomi. 500 gram go'sht, 200 gram guruch, 3 dona tuxum, 1 piyola un, ozgina suv va galina blanka bo'laklari. Garniriga 2 dona bodring, 3 dona pomidori, 1 dona limon, ko'katlar. Ikkinchi Akmaljon, shu bir boshqacha taom bo'ldi bu. Bas qarab turing, keyin shu qani endi bir milliy cholg'ularimizdan gitaranja boplab chaldingiz-u. Qani shunga bir nay sadosi bo'lsa, g'ichi sadolardan bo'ling, bir yayrab olsang taom ustida. Lekin shuni ozgina iste'mol qilsang, osh yeganda chiroyli qo'shib olasiz. Ham bor, lekin nay chalolmayman, qo'shni chalib beraman. Bu yotaraplar ham bor ekan-da, qo'shnay. Mana siletasizlar, estrada xonandalari chalolmaydi, boshqa narsa. Bu o'zbek milliy chalg'usi qo'shnay bo'ladi. Qo'shnay ham uncha-muncha odam chalolmaydi. Ko'ramiz hozir. Endi nimadan bo'lsin? Haydalish kiyinishali. Ketaman men sana. Otabek bo'lganda ketib qolardim hatto. Endichi mana shu yerda bir narsa bor-da. Haligi nima deydi? Yaxshi bir taom pishirgan bolalarga rahmat tariqasida beriladigan sovg'amiz bor. Yana bo'lsa mana shu bo'lakni joylarda ishlatishlar ekan. Ha, joy-joylarida. Bunisi ham atularni taqib olib og'aylar bilan birga o'sha bayram guruhini ajoyib yigitlari bilan birga qalay o'tdim imtihondan deb, ha? Har bola bilan yig'ilganimizda mana shu galina blanka bo'laklaridan foydalanib juda ham shirin bo'ldi. Ham qulay, ichida hamma narsa sig'ib bo'ladi. Zo'r, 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 zo'r. Endi taom bizaniki bo'ldi, qani? Taomdan qani? Bir tatib ko'ray, boshni. Qo'rqmasdan, ha? Yemasdan qarab turadigan taom bo'ldi bu. Bas. Qara. Yo. Yo. Ha. Mana qo'shib olamiz bunga. O'sha qo'shib-qo'shib yeydigan narsalar bo'lsa mazali. Qarab turibsizlarmi?
Qachon xayrlashgan? Mashinaqa ko'xonga kelganda hech xayrlashgim kelmaydi. Ammo lekin biroq degan joylari bor. Biroq. Vaqt oliy hakam. Sizlar bilan xayrlashaman, lekin keyingi ko'rsatuvda albatta, albatta yana shunaqangi bir ajoyib yo qo'shiqchimiz, yo musiqachimiz, yo ajoyib aktyorimiz bilan birgalikda bir go'zal taom pishirib beramiz. Sizlarga sizlar. Sog' bo'linglar. Boshdan. Boshdan. Bo'lmasa o'rtardik ketdingiz. Qaydan chiqib ketdi.